Давайте. Kofelar бесплатно avtovokzalda. Kinoya? Qani? Бесплатно. Tez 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 olamiz. Hali vaqt ko'p, vaqt oz. Yo'lovchilar ketgungacha qani? Bittadan kofe. Shokolad qo'shilgan, mehr qo'shilgan. Qani, akalar, kofedan olamiz. Ha, mehr qo'shilgan, yana Har qaytib keladi. reysda kofe обязательно. Idishlarni Yaqinda tashlab suvlar olmaymiz. taqiladi endi. Ha. Qani amaki? Amaki deyapman, hali yosh bola ekansiz. Qani akalar? Farg'onalik kim, Farg'onalik? Olamiz, olamiz, olinglar, olinglar. Бесплатный. Tiqilib qolmang, men iching. Olinglar aka, Bormi? bekariga Bekariga, qani? Sekin. Qani yoqimli ishtaha aka. Kofe bilan zo'r ketar ekan dosh. Ulonmi? Alhamdulillah, biz reyslarimiz Toshkentdan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlariga amalga oshadi. Telefon qilib batafsil Qani ma'lumotlarni kofe. olasizlar. Amak. Qani olinchi.